Hammaga hello, bolalar. Sizlar bilan men Akmaljon. Bugun biz ukamning kanaliga ham o'zimiz video qo'yib qo'yamiz. Ham bo'lmasa ketdik. Biz bugun, qaranglar, bolalar, баг лайфхак larni tekshiramiz. Masalan, nima desangiz, mashina orqasiga o'tirib personaj o'ziga qarab qolishi, gitara ideyasi bilan trend bo'lgan emotsiya bilan ana devorlarga kirib ketish, shularni tekshirib ko'ramiz. Va nihoyat PUBGga qaytdim. Bolalar, PP tashlab qo'yinglar, qaniydi akkauntim? Eng oxirida bo'lsa kerak. Bola, mana akkauntga PP tashlab qo'yinglar, ey. Qaranglar, PP tashlab qo'yinglar. Популярка батл yutqazibman, yordam beringlar, ey. Bitta o'zim tashlagan, boshqa hech kim tashlamagan. Mayli, hozir buni muhokama qilmaymiz. Man negerga e'tibor bermaymiz. Poligonga kirib olamiz. Hozir YouTube'da mashhur bo'lgan баг va лайфхак larni tekshirib ko'ramiz. Kir, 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 kir. Kirsak bu ashib. Баг va лайфхак lar. Qanday, bolalar? Dahshat баг va лайфхак lar. Bu лайфхак, bu баг lardan chiqish. Ah, Jotyapti. Bolalar, men endi 30 FPS o'ynayapman. Qaranglar, bolalar. Mayli, emote juda. Nima qilarmiz лайфхак da? A, bo'ldi. Bolalar. Moshinga personaj bunday qilamiz. Bunday qilamiz, endi o'tiramiz. Endi mashinaga tushamiz. Mashinaga o'tiramiz, endi qaranglar, mana bo'ldi. Oppa. Endi qaranglar, баг qaranglar. Баг ishladi, bolalar. Лайфхак ishladi. Bu баг dan просто bunday прицел yoqsanglar bo'ldi. Bas. Yangi баг topdim, yo'q WhatsApp. Endi ikkinchi баг imiz. I? Ha, bu баг ni olib tashlagan bo'lsa kerak. Yo'q, ha, bolalar, ey, olib tashlabdi-ku. Mana shu yerdanchi. So'rib qoldik. Hozir kirsam zo'r, kirib ketsam zo'r bo'lar. Yetib bormadim. Demak, bolalar, bu лайфхак ni olib tashlabdi. Bu баг ni olib tashlab bo'libdi PUBG. Mana kelayotgan paytim endi o'ynayapti. Mayli, obuna bo'lib tashlanglar. Menga ham va ukamga ham. Ukam ham ko'paysin, ey. Obuna bo'lib tashlanglar. Eng zo'r ishlagan лайфхак mana bu bo'ldi. Yo'q, o'tiramiz va orqaga qaraymiz kamera bilan. Keyin tagida o'rindiqni o'zgartirish tugmasi bor. O'shani bitta bosamiz. Qaranglar. Oppa. Баг. Qanday? Qaranglar, bolalar. Qaranglar. Chust qil, chust. Ukam chustini qil, ukam chusti dahshat. Просто yotganim uchun bola hazillashdim просто. Qaranglar, 4x otaman. Ukam chustini. Qaranglar, yotamiz. 4x otilmayapti, вообще minus 0. Qani? Bola, o'zim chustini qo'yaychi. Fayozov chustini qo'yaylikchi, bola. Fayozov chust, Fayozov chust. Fayozov chustini qo'yaylikchi, bolalar, ey, kuchaydik-ku biz ham. Endi yozga kiramiz. Nafik. Mana. Fayozov chust. Ukamga bo'ldi, Fayozov chustini qo'yaylik. Fayozov chusti Misr bolalar, qaranglar. Giroskop Fayozov. Sensur. Hech qanaqa ishxonalarsiz qilaman. Ko'tarsinlar, bolalar. Hadisi o'chiq. Mayli, negrlar. Hammaga xayr, do'stlar. Bunday bo'lsa ham bo'lar ekan. Mayli, hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan aytmasam bo'ladi. Yo'q, normal xayrlashaylik. Hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan men Akmaljon bo'ldi. Mayli, do'stlar, bo'pti.